Ahad ko'rib turibsan, hamma bilan urushib seni yoningga olib turibman mana. Orada endi Ahadga ustoz kerak demasam bo'lmaydi. Kirishimdan oldin mana shu mana Sanjar shohid. Ko'rib turibdi, yonimga oling deding. Yonimga oling iltimos deding kirayotganda. Bitta sizsiz deding. Yoningni oldim Ahad. Oz nima deyishim kerak edi? Ha, mana yana oxir nima deb ustoz kerak deb qo'yishim kerak edi-yu Ahad. Mani ahmoqligim hozir hamma mani ustimdan kulyapti o'sha yerdagilar. Butun xalq kulyapti Ahad. Vaholanki men sendan qarzim yo'q, seni mendan qarzing bor. Men hozir gapiradigan bo'lsam, Ahad, senga so'z berdim, gapirmayman. Na to pashlo, men butun el oldida kimligingni. Maniyu bilishadi Ahad, men xalq oldida poklandim, alhamdulillah. Ahad, qo'y, men senga aytaman, jaholat paytimda bo'lganimda o'sha davnim-davni bu gaplarni ham aytib o'tirmasdim. Ikkiga bo'lardim, qo'yardim seni. Ahad, sendan iltimosim. İltimosim yaninaman sendan. Qo'y, Jahongir akamni o'zini hayoti. Hech kimga osilma. Jamshid akamni o'zini hayoti. İltimos sendan. Ijodingni qil. Senga ruxsat berishayotgan ekan, indashmayotgan ekan. Shundan grammatni foydalan. İltimos, ota-onamni hurmati indamay turaman. Rostdan aytaman senga. Aytyapsanki, o'tgan safar ham ota-onasini xur. Axat, o'tgan safar nimaga kanitel bo'lganini o'zing bilasan-ku. Seni Shuhrat Mavlonov yoningga olib qoldi. Axat, bo'lmasa 2 ga emas, 3 ga bo'lib olardim seni o'sha. Men senga karillab gapirayotgan joyim yo'q axat. Va vremya affekta odam to'g'ri qizishadi, lekin axat, to'g'risini aytaman. Bu gaplaringga bor-ku, seni 3 ga bo'lib olishgan. Qarochi, senga bitta iltimosim, axat, yalinaman, yolvoraman. Xalq nomidan, elni nomidan, yurt nomidan o'sha sen yozmagan bo'lsang ham o'sha she'rni, lekin seni nomingdan ketgan, seni kimligingni, afyoraligingni men chiqarib beraman deyman. Axat, u sen meniki 2-3 ta magazindan qarz, uni chu qolgan narsalar qo'y Ahad, men bilan vayvat qilma. Iltimos, sen ham men ham odam alayhissalom avlodlarimiz. Jimgina yashaylik. Iltimos sendan. Xo'p, assalomu alaykum. Uzr so'rayman. Sen meni giveaway'dagi qarzdorlarimni o'ylama. Ular senga o'xshagan aferist aldoqchi uchirib ketdi. Mana men rozi bo'lardim. Men o'zim 1 yillik reklama qilib qarzlarimdan qutulaman. Sen xavotirman. Senga o'xshagan aferist aldoqchilar meni o'rtada qoldirib. Menku o'rtada qolganman har doim. Aldoqchilarga o'xshab. Sen prima aferistsan. Nada bu it keltirib beraman sen aferistligini. Sen ota-onamga tiltek qizmagan, ota-onam necha yildan beri seni kinolaringni, seni mayli shu bolaga yordam bo'lsin deb tushib berishdi. Padaringga la'nat olib kelmagan, unaqa ko'p gapiraveryapsan bola. 3 ta front ko'rish ochib yuboryapsan, u Gitlerning xatosini qo'ysin. O'zi seni o'zi boringni o'zi xato ko'z, bu yurishingni o'zi xato. Qarochi, senga o'sha gap axat. Chiqqan joyingga priyam tiqib yuboraman, tushundingmi? Ofisingga bordim, qidirib yo'q ekansan. Gap so'zing bo'lsa, primoy gaplashur. Tushundingmi? Qolganlarga uzr ming bor. Assalomu alaykum. Joningiz sog' bo'lsin. Ijodlaringizga omad. Bizaga siz o'zi bundan qolib ustoz hisoblanasiz. Ahad ayim ustoz kerak degansiz-ku o'sha. Bizani endi boshimizda turib, xudo xolasa o'zingiz proyektlarimizga yordam berasiz. Boshingiz omon bo'lsin. Ustozlarimizning boshiga. Men qarada endi. Seni shogirdligingga ham, boshqasiga ham ochiq gap aytaman. Xunuk gap, lekin tupirganim bor. Ochiq gap-da, senga emas o'zi bu sohada yo'q. Senda bitta narsani hurmat qilaman xolos. Boshqalar ham shu bo'lsa kerak. Seni tug'ilib o'sgan yurtingni hurmat qilaman. Senda boshqa hurmat qiladigan hech nima yo'q, axat. Shuni bilgin. She'r ham o'zing yozmaysan, aferistsan, aldoqchisan. Tam hammaga sirlarni ochib yotibsan, kim bilan nima, nima qilasan, qo'ysang-chi, mazza qilib yurolmaysanmi? Dabroni olsan, dabro deb yurolmaysanmi? Neputlarga o'xshab chertafan ichit qilasan-ku, axat hozir. Qarochi, iltimos sendan, jimgina yur. Tug'ilib o'sgan yurtingni obro'sini tushirma. Iltimos sendan, u yurtdan buyuk allomalar, buyuk akalarimiz, yaxshi insonlar bor. Iltimos sendan. Xo'p, senga yalinaman. Tushundingmi? Rahmat.